modeling qismini yasashda davom etamiz. Bu darsimizda biz devorlar bilan ishlashni boshlaymiz. Demak, biz devorni plani bor bizda, AutoCAD faylini ichida, ana uni o'ng tarafini bosib, aniqrog'i to'g'ridan-to'g'ri import qilaman. Hozir importni bosamiz. Ba'zi bir holatlarda to'g'ridan-to'g'ri import nastroykasiz buni tashlaganimizda umumiy razmerimizdan farq qiladigan holatda bu chizmamiz tushishi mumkin. Buni demak bitta gruppa qo'yib o'zimizni umumiy chizmaga to'g'rilash uchun razmerni o'ng tarafini bosib scale'ga kiramiz va mana shu 100 razmerini 10 ga o'zgartiraman. Shunda burchagidan to'rt burchaga olib razmerini solishtirib ko'radigan bo'lsak, umumiy planimizga to'g'ri keladigan razmerda o'zgardi. Endi devor yasashdan oldin biz devorimizni ko'rinishlari bor. Mana uyni orqa qismidagi devorimiz, yon qismi va mana bu kirish qismi. Bularning hammasini o'zini ko'rinishiga o'tkazib olishimiz kerak. Uning uchun bularni bir-biridan alohida detach qilib detach qo'yardim. Umumiy belgilab mana bu magnitni yoqib qo'yamiz va 90 gradus rotate aylantiramiz. Frontdan qarab mana setkamizni qora qismiga to'g'rilab qo'yaman. Devorimizni balandligini ko'rib olishimiz kerak. Birinchi o'rinda bizda devorimiz balandligi 3600 mm. Endi o'zimiz chizgan devorni balandligini ko'raman. Bu bizda 4000 metr. Lekin bizda naves qismi sal balandroq bo'lib turadi. O'shaning uchun asosiy devorni mana shu naves qismidan ajratib olish kerak. Poligonga o'tkazdim. Splitni yoqib navesni demak eng chekka qismidan quick slice bilan kesdim. Va element bilan ichki qismini belgilab buni devordan ajratib oldim va yana o'zini belgilab border bilan Ctrl A ni bosib mana shu kesilganda ochilib qoladigan joylarini kap qo'yaramiz. Buni ham belgiladim, border Ctrl A va buni ham kap qo'yaramiz. Endi bu devorni tepa nuqtalaridan belgilab pastga 400 mm tashlab yuboraman. O'shanda chizma bo'yicha bo'yi bir xil bo'ladi. Devorimizda asosiy binoga o'xshab bizda klassik elementlar bo'ladi. Ya'ni mana bu tiyagalar, mana bu plyastra kolonnalar bo'ladi. Biz asosiy devorda ishlatilgan mana shu elementlarni olib kopya qilib devorda ham ishlatamiz. Oddiy kopyada kopya qildim. Leftdan qarab planga to'g'rilab olganimdan keyin buni masshtabda
Yani scale'de yani bu parametre bulan kiçireytiraman. Mana shu liniyaga yaqinroq kelib iloji boricha aniq ishlasak har doim yaxshi bo'ladi. Ya'ni aniq chizmani razmerda ishlaydigan bo'lsak har doim demak ishlarimiz o'zimiz o'ylagandek chiqadi. Endi bunu to'g'rilab oldim. Pastroq tushirib mana shu qismini eng pastki liniyasidan ya'ni bizda formali qismi bor o'sha formali qismini eng pastki liniyasini olib devordagi sokol qismi bor bizda mana shu sokol 60 santimetrli sokol qismini eng yuqori chizig'iga to'g'riladim nuqtasidan o'tib pastga tortib qo'yaman va tepasidan belgilab bunu mana shu devorni eng yuqori qismiga to'g'rilab qo'yaman. Endi bunu o'zini poliga o'tkazib gruppadan yechib bir-biriga attach qo'yamiz. Chunki bu yaxlit bizda obyekt bo'lib ishlashi kerak. Materiallarni berganimizda bir xil bir-biriga tushishi uchun. Bitta qo'yardim va bizada sokol qismida mana shu joyda demak tepasida ozgina formali joyi bo'ladi. Sokolimizni mana chizmasiga qaraydigan bo'lsak pastdan to'g'ri chiqib kelib mana shu tepa qismi ozgina oldinga chiqib keladi. Ya'ni sokolimizni shakli yondan qaraganda mana shunaqa G shaklida bo'ladi. Va biz mana shu chiqib keladigan joyini razmerini bilib olishimiz kerak. Bu bizada 40 40 mm bo'ladi. Sol uchun shuni olib kelib devorimizga joylashtirib, yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun mana devorga joylashtirib qo'ydim. Endi mana shu sokolni o'chiraman hozircha. Va mana bu formadan foydalanib cornerga o'tkazib qo'ydim. Nuqtalaridan cornerga o'tkazamiz. Ichkariga bir rectangle olib turib sweep bilan mana shu sokolni formasini ko'rsatib o'raman. Va bizada bu kolonnamizni pastki qismida mana shu sokolga o'xshab ajralib turadigan joy bo'lishi kerak. O'shaning uchun buni ikkalasini olib qolib elementni belgiladim. Quick slice bilan shu sokolni eng tepa qismi bo'yicha kesib o'ramiz va poligonga o'tib, mana shu poligonlardan belgilab extrude beraman. Extrude'ni har xil turlari bor bilamiz. Bundan biz local normalni tanlaymiz. Lekin modeling qilayotganimizda shu narsaga ahamiyat berishimiz kerakki, ya'ni biz boshlang'ich darslarda ham bu to'g'risida gapirgandik. Ikkita poligon bitta chiziqqa to'g'ri kelishi kerak emas. Chunki render jarayonida mana shunaqa joylar qorayib qoladi. O'shaning uchun bu obyektni belgilab nuqtasiga o'tdim va mana shu qismidan belgilab turib
Şundan az yine kurtarıp koyamam. Sizler sezilmez. Demek razmerde sonu kurtarıp koyamız. Şu anda bu render cereyonda bana şuna hangi joylar var karayıp koymaydı. Sokuluğa material verip, şimdi yine hem yaxşıroq ko'rinishi uchun smooth modifikatorini berib yubordum. Ve mana endi ko'radigan bo'lsak, mana shu qismi bizda bu elementimizda ham, demek aylanib o'tib ketyapti. Ve bittasini tayyorlab olganimizdan keyin bizda mana bu elementimiz bor, devor ve chizmani olib qolaman. Bu tiyagi elementimizni devorga joylashtirib oldim. Bu bize de demek bana şu kolonnalarının ortası da buladı. Tepa kısmı ge. Bu tiyaganı en ahirgi kısmını toğırlap aldım. Yani çet kısmını toğırlap aldım. Ve çizme bilan mana solishtiradigan bo'lsak, o'zini joyiga tushdi. Endi mana bularni kelasini belgilab. Mana shu qismidan magnit yordamida X o'qi bo'yicha kopya qilaman ve kolonnani o'rtasiga to'g'rilab ko'raman. Instance bo'lish kerak albatta. Va tekshiradigan bo'lsak, mana joyiga tushdi. Demek hammasini mana shu ko'rinishda kopya qilsak bo'lar ekan. Oldim. Razmer bir xil bo'lgani uchun instance qilsak bo'ladi bemalol. Bitta narsa esimizdan chiqibdi. Ctrl Z qilaman hozircha. Bizda mana shu ramkani ichida alohida boshqa material ishlatishimiz mumkin render paytida, ya'ni material berayotgan paytimizda mana shu ramkani ichidagi rang boshqa bo'lishi mumkin yoki biron bir tekstura ishlatishimiz mumkin. O'shaning uchun buni ham kopya qilishdan oldin alohida yasab qo'yishimiz kerak. Az yine extrude bir oramız. Ve bunu devorga to'g'rilab qo'yaman. O'zi aslida mana shunaqangi az yine kirib qolgan qismlari o'zi aslida hech narsa qilmaydi-yu, lekin qanaqadir odam baribir aniq razmerlar bilan ishlagisi keladi. Kutilmaganda biron bir renderda ba'zi bir holatlar bo'lib qolmasligi uchun. Mana shu ramkani ichi bizda boshqa rangda bo'ladi. Materialini ham berib qo'ysak, yana yaxshi bo'lardi. Misol uchun bitta bo'sh sharikni tanladım. Onu nomlab materialini ham berib qo'yaman. Misol uchun biron bir sal to'qroq rang berib qo'yaman. Hozir nimaga materialni berganimiz sababi biz bunu instance qilib kopya qilamizu. Lekin bazı bir devor razmerleri bir-birden fark qiladi. Ana o'shlar uchun shuni o'zini ishlatib ketaveraman-u. Mana bu joydan materialni bitta o'zgartirsam, hammasida o'zgarib qoladi.
Endi bunu uchalasini belgilab. Eng chetga qo'yib olaman birinchisini. Va kerakli joyiga magnit yordamida olib kelib instance bilan kopya qilamiz. Demak bu ortiqcha qismi, buni o'chiraman. Mana buni gruppadan yechib, mana shu qismini o'chiramiz. Faylimizni saqlanib qo'yib, keyingi darsdan yana davom etamiz.